salom susanbal ahli bugungi videoda biz zamonamizning eng mashhur franshizalari to'g'rirog'i karib dengizi qaroqchilari uzuklar hukmdori qudrat uzuklari hamda the witcher ya'ni afsungar olamiga doir bo'lgan eng so'nggi yangiliklar haqida qisqacha suhbat quramiz xullas tulporlaringizni va eng asosiyisi qilichlaringizni hozirlang chunki biz uzoq dengizlarga va eng asosiyisi o'rta dunyoga yo'l olyapmiz zamonamizning eng katta franshizalari haqidagi yangiliklarga o'tishdan avval zamonamizning eng aktual ta'lim yo'nalishlariga to'xtalsak gap shundaki bugungi kunda prof universityda 13 ta ta'lim yo'nalishlari mavjud bular o'zbek tili va adabiyoti iqtisodiyot buxgalteriya hisobi va audit bank ishi va auditi turizm marketing it педагогика психология boshlang'ich ta'lim мактабгача ta'lim ingliz тили рус тили ta'lim menejmenti унутманг grof university yaxshiroq o'rgatadi endi esa Jack chittak uzr to'g'rirog'i kapitan Jack chittak haqida gaplashsak shu kunlarda ijtimoiy tarmoqlarda aktyor Johnny deppning karib dengizi qaroqchilari 6 filmida rol ijro etish haqida bong urishmoqda gap shundaki ijtimoiy tarmoqlarda Walt disney Johnny deppni karib dengizi qaroqchilari 6 ga qaytarish bo'yicha jiddiy muzokaralar olib borayotgani haqida yangiliklar paydo bo'lgan yodingizda bo'lsa disney Johnny depp va uning sobiq turmush o'rtog'i Amber Heard o'rtasidagi mojaro sabab aktyorni barcha loyihalardan chetlashtirgan edi o'shanda studiya Deppni 6 qism suratga olish ishlari arafasida haydagani haqidagi mishmishlar paydo bo'lgandi endilikda barcha sud jarayonlari o'z nihoyasiga yetdi va joni bu chigal muammolardan g'olib o'laroq chiqdi shuning uchun qaroqchilar haqidagi franshizaga qaytish ehtimoli katta disney esa o'z navbatida uning barcha shartlariga va u belgilagan gonorarga so'zsiz ko'nadi ko'nadiyu karib dengizi qaroqchilari franshizasining bosh prodyuseri Jerry Bruckheimer ham Johnny deppni janjal yakunlanishi bilan loyihaga qaytarishni reja qilayotgan edi nazarimda bu biz fanatlar uchun eng katta sovg'alardan biri bo'ladi chunki karib dengizi qaroqchilari franshizasining birinchi qismi chiqqaniga roppa rosa yigirma yil to'ldi nima bo'lgan taqdirda ham karib dengizi qaroqchilari 6 filmi katta ekranlar yuzini ko'radi lekin tan olaylik bu franshizani kapitan Jack chittak va unga jon ato etgan joni depsiz umuman tasavvur qilib bo'lmaydi endi the witcher ya'ni vedмак loyihasiga to'xtalsak o'tgan hafta netflix 3 mavsumning 2 qismiga oid treylerni e'lon qilgan edi Streaming endilikda seriallarning fasllarini ham 2 ga bo'lib chiqarishni o'ziga odat qilib oldi xuddi stranger Things loyihasida bo'lgani kabi 3 mavsumning finali franshiza uchun muhim ahamiyat kasb etishi hech kimga sir bo'lmasa kerak chunki aynan shu mavsum birinchi gerald uchun so'nggi bo'ladi va uning hikoyasi buyuk tennet isyonida yakun topadi birinchi gerald deb men tabiiyki aktyor genri kavelni nazarda tutyapman chunki to'rtinchi mavsumdan boshlab riviyalik geraldni aktyor liam hemsvord ijro etadi uchinchi mavsumning birinchi qismi ya'ni blokida gerald va yenifer sirillani o'zini o'zi -özü himoya qilish va sehr joduni jilovlashga o'rgatishadi qolaversa biroz chalkash lekin shu bilan birgalikda qiziqarli sarguzashtlar davomida bu ikkovlon sirillani turli xavf xatarlardan himoya qilish bilan band bo'lishadi sababi kontinentning qudratli kuchlari o'z manfaatlari yo'lida sirilladan foydalanish uchun unga ov e'lon qilishadi Jennifer va gerald Cirini tennet orolidagi arituza akademiyasiga yuborishadi ular qizni afsonaviy jodu maktabiga yuborgan holda muammoni hal qildik degan xayolga boradilar va aksiga olib siyosiy fitnalarning markaziga tushib qoladilar shuningdek rogavenlik afsungar filgi forts sirillani hayotini xavf ostiga qo'yib uni o'g'irlamoqchi bo'ladi aytish joizki 3 faslning 2 qismida gerald yenifer va sirilla tenet isyonida juda muhim rol o'ynashadi bu jang Nilfgaard qirolligi va shimoliy qirolliklarning afsungarlari kengashi o'rtasidagi kurashga yakun solish kerak bo'ladi siri isyon chog'ida portal orqali korat sahrosiga qochadi va iurak vaks ismli yakka shohga duch keladi umuman olganda uchinchi mavsum adib anjey sapkovskiyning nafrat vaqti romani asosida suratga olinmoqda endi bevosita uzuklar hukmdori qudrat uzuklari serialining ikkinchi mavsumiga doir ba'zi yangiliklarga to'xtalsak gap shundaki norasmiy ma'lumotlarga ko'ra ikkinchi mavsumda biz sauronning yangi yanada qo'rqinchli va qudratli qiyofasini ko'ramiz bugun ijtimoiy tarmoqlarda uning yangi qiyofada paydo bo'lishi haqidagi bahs munozaralar talaygina tabiiyki axir ilk mavsumning finalida biz barchamiz halbrandning aslida kim ekanligiga guvoh bo'ldik fellowship of fans muxlislar saytining xabar berishicha sauronni yangi aktyor ijro etadi va uning tashqi qiyofasi farishtalarning chehrasi kabi go'zal bo'ladi saytda keltirilgan yangiliklarga ko'ra yangi qiyofadagi sauron uzun qora sochlarga va oltin tilla ranglardagi libosga ega bo'ladi albattada axir endilikda sauron o'rta dunyoning boshqa hur xalqlarini aldashi va shu bilan bir qatorda boshqa qudrat uzuklarini yaratishi lozim professor tolkinning asarlarida yovuz sauron tashqi qiyofasini o'zgartira olgan va bu qobiliyatdan mohirona foydalangan amazon sauronning bu jihatidan foydalanishi esa kundek ravshan katta ehtimol bilan bu gal sauron kitoblarda ta'rif etilgan go'zal annattar qiyofasida paydo bo'ladi aynan kitoblarda xur xalqlarining dushmani elf annatar qiyofasiga kirib eregionga ya'ni elflarning o'lkasiga tashrif buyuradi eslatib o'taman birinchi faslda galadriel halbrandning aslida sauron ekanligini fosh qilgan edi shuning uchun endi sauron eski qiyofasida eregionga qaytishga jur'at olmaydi. bu degani o'rta dunyoni yovuzlik bilan qamrab olish uchun unga tamoman yangi qiyofa kerak ikkinchi mavsum boshida biz sauronni eski qiyofada ya'ni halbrend ko'rinishida ko'ramiz faqat endilikda uning yuzi ancha ulg'aygan va kul rangini eslatuvchi dog'larga boy bo'ladi zotan endilikda u Mordorda vaqt o'tkazadi va yagona uzukni yasashni reja qila boshlaydi ammo afsuslar bo'lsinki qudrat uzuklari serialini bu yili ko'rmaymiz shekilli chunki loyihaning rasmiy suratga olish ishlari yakunlangan bo'lsa-da, post production ishlari avjida qolaversa yaqinda qora tanli elf arondir rolini ijro etgan aktyor ismoil Cruz Cardovaning suratga tush maydonchasida shifokor terapevt bilan ishlayotganligidan xabar topdim gap shundaki amazon aktyorga psixologik himoyani ta'minlab berish uchun mutaxassis yollashga majbur bo'lgan chunki aktyor so'nggi oylarda internetdagi irqchilikdan katta zarar ko'rmoqda Irqchilikdan iborat postlar va xabarlar mening ruhiyatimga salbiy ta'sir qildi men bu haqda ochiq gapirishga majburman chunki ularning tarmoqda gapirayotgan gaplari menga og'ir botibgina qolmay salomatligimning yomonlashishiga ham olib keldi mening smartfonimni vizlom qilishdi bankdagi hisob raqamimga ham hujumlar bo'ldi menga o'lim bilan tahdid qilishdi uy manzilimni ham qidirishdi ko'p yoqimsiz narsalarni boshdan kechirdim deydi ismoil kardova so'nggi intervyularining birida xullas shunaqa gaplar nima bo'lganda ham ushbu loyihaga omad tilaymiz qudrat uzuklari serialining ikkinchi va ko'lami jihatdan eng katta mavsumi 2024 yilning boshida kichik ekranlarga qaytadi xullas shunaqa gaplar siz qaysi serial yoki filmning davomini kutyapsiz bu haqda izohlarda o'z o'y hayollaringiz bilan o'rtoqlashishni unutmang fantastik layklar va fantastik izohlarni kanda qilmaysiz degan umiddaman bu susanbal loyihasi edi navbatdagi videolarda ko'rishguncha